assalomu alaykum bilasizmi bugun qanday kun bilishni istaganlar videoni oxirigacha tomosha qiling deyarli barcha xalqlar zaminni ona yer deb atashadi insoniyat va ona zamin bir biri bilan uzviy bog'liq e'tibor qiling biz butun umrimiz davomida yerni ustida yashaymiz undan oziqlanamiz yaxshi yomon kunlarimiz ham aynan yerning ustida o'tadi sezib ulgurgan bo'lsangiz kerak bugun yigirma ikkinchi aprel xalqaro yer kuni ushbu kun bayram sifatida nishonlanishiga kelsak bir ming to'qqiz yuz yetmishinchi yilda aqsh parlamenti senatori geyla nelson tomonidan garvardlik bir guruh talabalar ishtirokida ilk marotaba yer kuni aksiyasi aynan yigirma ikkinchi aprel sanasida o'tkazilgan keyinchalik esa ya'ni bir ming to'qqiz yuz yetmish birinchi yildan boshlab ushbu bayram butun amerikada undan keyin butun dunyo bo'ylab ommalasha borgan rasman esa 2009 yilda birlashgan millatlar tashkilotining rezolyutsiyasiga muvofiq 22 aprel ona yer kuni deya nishonlanishi butun dunyoda qabul qilingan bugun hatto instagram tarmog'ida ham yer kuniga bag'ishlangan maxsus bo'lim paydo bo'ldi bu bayramni butun dunyo nishonlamoqda shuningdek biz ham shunday ekan bayramingiz bilan kadastr agentligi nomidan muborakbod etamiz